Adaştım, kozum kor eken. Battar bo'li. O'z oilasini qadriga yetmagan erkak bundan da battar bo'ladi. Rahmat o'g'lim. Qani? Ey samolyot, samolyot kelyapti. O'g'lim, o'zing yeb qo'yar ekansan-da. Menga ham bitta ber. Qadim, qadim zamonda. Ayni qaysi zamonda? Yozavli bo'lgan vaqtdami? Uyimizga. Endi ana shu yerda men bilan birga yashaysiz. Eski uyimizchi. U nima bo'ldi? Bilmadim. O'sha voqeadan keyin uyga umuman bormadim. Bering narsalaringizni. O'lg'ayibsan, bolam. Men bilan gaplashgan ham kelmayapti. Bilaman, hammasiga o'zim aybdorman. Bolaliging bolalar uyida o'tdi. Mehrga zor bo'lgan paytlaring yoningda bo'lolmadim. Ota-ona mehriga zor bo'lib o'sding. Meni kechir o'g'lim. Meni kechir. Yig'lamang oyi, sizda ayb yo'q. O'g'lim, ovqati yemisanmi? Oyjon, kinoimiz juda ham qiziq bo'lsa kerak. Bilmadim bolajonim. Menimcha qiziq bo'lsa kerak. Men katta bo'lsam juda ham ko'p kino olaman. Eng zo'rlarini hali ko'rasiz. Voy, men asalginam. Xudo xolisa albatta orzingga erishasan. Rejissor bo'lmoqchimisan? Ha. Siz haqingizda ham film olaman. Eng zo'ri bo'ladi. Hali ko'rasiz. Chindanmi bolam? Men haqimda film ishlaysanmi? Ha, jon. Axir gapirsangiz-chi, nima bo'ldi o'zi? Shuncha qaynashingizga qaramay, doim qilib turishingizga film qilaman. Qama meni oyim qanaqa kuchli ekani ko'rib qo'ysin. Rahmat bolam. Rahmat. Voy, qara, kinoni qiziq joyi o'tib ketibdi-yu. Hozir. Dilbar. Oy Dilbar. Assalomu alaykum. Yosh keldingizmi? Ey, namuncha millaysan. Yana ichdingizmi? Ichsam seni pulingga ichamanmi? Dadas, men unaqa demoqchi emasdim. Shunchaki siz. Ol qo'lingni. Sen kimsan ki meni sog'lig'imni o'ylaysan? Dada, sen nimaga bezrayib turibsan? Dada, oyim xafa qilmang. Nima? Oyim xafa qilmang. Hali bunga gap o'rgatyapsanmi? Yo'q, dadasi, axajon bilmay gapirib qo'ydi. Dadangdan kechirim so'ra. Bo'l. Hozir ikkalang ham ko'rasan, ko'radigan. Dadasi, unday qilmay, o'zingizni bosing. Yur, ketdik. Voy, qo'shim.
Yaşam. Dilber. Dilber. Hay Dilber. Bana gayet ayı diyen sözünü işittim. Ana için bundan artık baht var mı balam? Siz xonangizga joylashavering. Kim biror nima yeyolarsiz? Mayli. Seni ishdan qo'ymay qo'ya qolay bolam. Sen ishingga bora qol. Mayli, kechki payt kelaman. Mayli, o'zim joylashib olaman. Yaxshi borib kelgin bolam. Qo'y var o'g'lim. Mana bog'chaga ham keldik. Endi zerkmaysan. Ho'l o'rtoqlaring ko'ryapsan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kiraqa. Hay. Ana bog'cha bor. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Shiringin ekan. Ha. Ismlari nima? Humoyun. Humoyun. Xavotir olmanglar. Soat 5:30 deki bo'lib ketsanglar bo'ldi. Yaxshi yetib olinglar. Rahmat. Xo'p. Assalom. Xayr bo'lsin. Xayr qo'y. Zekbay o'ynagin. Xayr. Xayr. Yuringlar. To'xta. Ammayla. Bolajonlar, tanishinglar. Bu bolaning ismi Humoyun. Urushmasdan, talashmasdan o'ynaylar, xo'p? Nima deyish kerak? Xo'p, deyish kerak, a? Mashqlarimizni boshlaymiz, a? Bosh. Yig'lamasdan o'tirgan, xo'p? Bo'ldi do'stim. Siqilaverma, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Zarina bolalarini mehribonlik uyiga tashlamasdan o'zi bilan olib ketibdi. Demak, u aqlli ayol. Oilasini, bolalarini saqlab qolishga harakat qilgan. Sen unga afsusdaligingni, pushaymonligingni isbotlay olsang, u albatta ortiga qaytadi. Ota-onasi qizimizni ajratib olamiz deyishyapti. Zarinani mendan qattiq jahli chiqqan. Bolalarimni ham ko'rsatishmayapti. Sen yana bir bor gaplashib ko'r. Agar bu xatoyingni hoziroq tuzatmasang, keyin kech bo'ladi. Menga yana bir bor imkon bersa edi. Farzandlarimni, rafiqamni dunyodagi eng baxtli inson qilardim. Bor aybimni yuvishga jon dilim bilan kirishardim. O'n qo'linglar bilan kiyimingizga to'kmasdan yeymiz. Yoqimli ishtaha. Bog'cha pa. Ho'p, Adina mana. Bolalar uyi degan nima degani? Senga bu gapni kim aytdi? Humoyil aytdi. Oldin bolalar uyida yashagan ekan. Rostdanmi? Ha. Sen ovqatingni yur, xo'p. Humoyim bilan o'zim gaplashaman. Tushuntirmadingiz-ku. Keyin tushuntiraman, Salim. Xo'p. O'tir aqa. Bolalar uyi nima degani? Bilmayman. Bog'chapamiz ham bilmas ekan. Ana Humoy bolgu o'shatdan kelgan ekan. Sen qayerdan bilding? Yana o'shatga ketaman deyapti. Uchamiz-a? Qanaqa uchamiz? O'ng qo'linglar qani? Menga qaranglar.
o'ng qo'lingizlar qani? Mana. Chap qo'lingizlarchi? Mana. Qani endi birga qilamiz. Aha. Mashq qilamiz, qaytaringlar. Yana nimani qilardik? Mana. O'ynaymizmi? Ko'zingizlar qani? Ana ko'zingizlar. Burningizlarchi? Boshingizlarchi? Daraxtlarni ko'rsatdingiz, daraxtlar qanaqa bo'ladi? Mana. Ha, yaxshi. Sanaymizmi? 1 2 3 Zarina, telefoning. Obbo, qatta ekan bu. Oyijon, assalom. Alo. Va alaykum assalom. Oyijon, uydamisiz? Ha, qizim, keldingmi? Ha, keldim oyijon. Bo'pti. Assalomu alaykum oyijon, yaxshimisiz? Qo'y bola jonim. Jonim qizim, yaxshi keldingmi? To'ying bo'lganiga hech qancha bo'lmaydi, darrov sog'inib qolaman qizim. Mana sizni juda ham sog'indim oyijon. Kel bolam, o'tir. Kela qol. O'tir. Voy, o'zimni go'zal qizimdan. Voy, ko'laylaringni yarashganini qara. Ilohim, tinchlik xotirjamligini bersin, Alloh akbar. Voy bolam. Kiyimlaring biram yarashgan, kelinlik biram yarashgan. Dadam ko'rmaydilar, oyijon. Choyxonaga chiqib ketdilar. Shu paytda-ya? Dadangning o'rtoqlarini bilasan-u, qizim. Hozir choy olib kelaman. Ha. Keb yaxshi qipsan, qizim. Ona bilan bir suhbatlashib o'tiramiz-da, a? Ha. Mazza qilib. Uydagilaring yaxshimi hammasi? Ha, yaxshi yurishibdi. Oyjon bilan Murod akam sizga salom deb yuborishdilar. Ha, aytganday erkak quda chetelga ketibdi deb eshitdim. Tinchlikmi? Bilmadim. Qanaqadir biznes deyishdimi? Ko'rdingmi? Shunaqangi zo'r oilaga turmushga chiqqansan. Hatto chetelda ham o'zlarini biznesi bor, qizim. To'ying ham Xudoga shukr zo'r o'tdi. Ha, aytgancha, to'y suratlarimiz ham chiqdi, oyijon. Yo'g'i, chiqdimi? Olib keldingmi o'zing bilan? Voy, esim qursin. Olib kelishni unutibman. Lekin telefonimda bor. Qani? Bormi, ko'rsatchi? Bor, anchagina bor. Ha, yaxshi. Ha. Ha. Mana oyijon. Voy. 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 Iya. Tushunmadim. Bu nima? Qaysi? Mana. Nima qilyapti bu? Sen qizi esing joydami, a? Sen endi turmushga chiqqansan, boshingda ering bor. Mamnaqa rasmlarni telefonda saqlab yurishing yaxshi emas. Oyi. Nima oyi? Nima oyi? Ering ko'rib qolsa nima bo'ladi? A? Sharmanda. Hammamizni yer bilan bitta qiladi-ku. Oyjon, men bularni hech kim ko'rmadimi? Yo, kim ham ko'rardi, oyijon? Ering ko'rishi mumkin. Qaynanang ko'rishi mumkin. Nima buni suratlari hali ham seni telefoningda turibdimi? A? Nimaga o'chirib tashlamading? O'chirib tashlay olmadim, oyijon. Hoy qiz. Shukr qilgin. Bu gaplarni dadang bilib qolmadi. Bo'lmasam ikkalamiz ham tamom bo'lardik. Oyijon, dadamga aytmang. Asabimga o'ynama. Esin joydami o'zi, a? Nima deyma dadangga? Ol, mamma matahini yo'qat. O'chir tashlamasini. Hammasini o'chirasan. O'chir.
Uçur, kızım aldı uçur. Uyatsız. Uçur hamasını. Başın değerim olsa... Tövbe. Mana bo'ldi, o'chirdim oychon. Hammasini o'chirdingmi? Boshqa qolmadimi ish qilib? Yo'q, bitta ham qolmadi. Xudo asradi-ya. Menga qara qizim. Endi seni oilang bor. Ering bor, qaynona qaynotang bor. Shularni o'ylagin. Qizim, jon qizim. Sendan iltimos, bolam. Biz yuzimiz yerga qaratma. Bu narsalar o'tmishda qolib ketdi. Bo'ldi. Menga so'z berasan? Xo'p, oyijon. To'xting, aka, hozir tutib olaman. Tutolmaysan. To'xting. Sekinroq yuguring. Qani bolajonlarim, bu yoqqa kelinglar-chi. To'xting dedim. Labi buva. Kelinglar bu yoqqa. Voy, mening asallarim. O'tiringlar, sizlarda gapim bor. Asallarim. Bolam, oying nimaga yig'layapti? Biror kim xafa qildimi? Dading qayerda? Voy, buvijon, oyim yana yig'layaptilarmi? Nima? Oldin ham oying yig'laganmi? Dadam bilan oyim har kuni janjal qilishibdilar. Nima? Buvijon. Labbe jonim. Endi oyim bilan dadam yashamas ekanlar. Kim aytdi jonim bola? Bo'lmagan gap. Boya dadam bizni bir joyga olib borib tashadilar. Oyim orqalaridan rasi yig'ladilar. Qanaqa joy ekan u? Buvijon, men o'qishni bilaman-ku, o'qib qoldim. Voy, o'zimni aqlli bo'lam. Mehribonlik uyi ekan. Mehribonlik uyi? Silachi, shu yerda o'tirib turinglar, men xos kelaman bolam. Ketib qolmanglar. Qop bu masallarim. Assalomu alaykum, oyijon. Yaxshimisiz? Zarina bilan bolalar shu yerga kelmadimi? Ha, Farhod. Tinchlikmi? Endi bolalar kerak bo'lib qoldimi? Bolalarni xor qilib, yig'latib uyalmaysizmi? Oyijon, men hozir hammasini tushuntirib beraman. Bolalar shu yerga keldimi? Ayting. Dadajon! Ura, dadam keldilar. Hey, qaqqa! Qani bir orqaga qaytlaringchi? Dadamni juda ham sog'ingandim. Bolalarni ham, qizimni ham endi ko'rmaysiz. Oyijon, oching. Mana bu rasmga nima deysiz? Ha. Ayniqsa mana bunisi. Menga ham shu yoqdi. Salom hammaga. Assalomu alaykum. Salom Aftunaxon. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Nimalar qildinglar? Nimalar bilan bandsizlar? Bugungi video tanlovga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Yaxshi. Bugun Maftuna boshqacha xursand. Sezdingizmi, Feruz? Sezdim. Ko'rinib turibdi. Topalon chiqalay. Yaxshi, rahmat. Bugun bizni Farh akam bilan bog'chaga olib bordik. Shunaqangi xursand bo'ldik. Farzand baxti menimcha shu bo'lsa kerak. Farh akam ham juda ham xursand bo'ldilar. Olam-olam quvonch chop kirdi bizga. Ko'zlaringizda boshqacha quvonch ko'ryapman.
Siz uchun xursandman. Rahmat. Ismi nima? Humoyun. Ha. Chiroyli ism ekan. Chiroyli ism ekan. Rahmat. Xormaylar. Salom, maftun, ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Bolalar, men video proba uchun hamma narsani tayyorlab qo'ydim. Biz ham deyarli ishimizni tugatdik. Yaxshi. To'g'rimi Sabina? Ha. Men ham rollarni ajratib bo'ldim. Rejissyorimiz ko'rib chiqish kerak. Bolalar o'zi qachon kelish kerak edi? Adashmasam yarim soatlarda kelishadi. Yaxshi. Xormaylar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Demak, kasting uchun hamma narsa tayyormi? Faqat bolalar kelishini kutyapmiz xolos. Sog'ingiz olib kelmadingizmi? Voy, esim qursin, yodimdan ko'tarilibdi. Bundan keyin o'yiz oldiga bormoqchi bo'lsangiz, har xil yolg'on gaplar topish shart emas. Sizga ishonaman. Qani, yura qolinglar shirintoylarim. Oy, Sevinch, nima bo'ldi? Sevinch, senga nima qildi? Chop ham chiqib hozir. Yugur. Mana shu xatni o'qiginda. Bu nima? Ssenariyga shuni ham qo'shish kerak. Xo'p. Ahad, hali ham xafamisan? Sevinchni oldiga ketganlariga ancha bo'ldi. Hali ham qaytgani yo'q. Opa! Nima bo'ldi Asal? Biron joyi og'riyaptimi? Opa, sochlarimga nima bo'ldi? Bu bilan demoqchisizki, Sevinch... Qizchaning ahvoli borgan sari yomonlashib boryapti.